Assalomu alaykum. 20 yoshli bir bo'ydoq yigit 40 yoshli ayolni yaxshi ko'rib, unga uylansa gunoh bo'lmaydimi? Bu yigitning ota-onasi va ikki opasi xabari bor bu ishdan va ular bu ayolga uylanmaysan deb qarshilik qilishmoqda. Ammo yigit u ayoldan boshqa hech kim kerak emas deyapti. Nima maslahat berasiz, Shukrulloh domla, iltimos javob beringlar debdilar. Menimcha, aynan ana shu yigitni o'zidan kelgan bo'lsa kerak bu savol. Xo'p. Alloh Uylanganlar baxtli saodatli bo'lib, qo'sha qarilar bitta nikohda yashash nasib qilsin. Uylanmaganlarga, yigitlarga solih iboli hayoli kelinlar nasib qilsin. Turmushga chiqmaganlarga esli xushlik, solih kiyovlar nasib qilsin ilohim. Dinimizda uylanishlikda, turmushga chiqishlikda yosh masalasi shu balog'atga yetgandan keyin hozir meditsina o'rganib chiqib eng yoshi 18 yoshdan tepasiga ruxsat beryapti. Sabab har asrlarda, har o'lkalarda insonning rivojlanishi har xil bo'lganligi uchun buni ba'zi birlar noto'g'ri tushunadi. Dinda unaqa, dinda bunaqa. Yo'q, dinda qanaqaligini siz bas, biz bilamiz buni. Sabab siz din tushunasiz, siz shu gapni gapirayotganlarni kasbini so'rasam, men svarchiman deydi, duradgorman deydi, ustaman deydi. Bizni gapirgan gapga qarshi gapiradi-da. U siz o'zingiz ishingizni qiling. Bu nimaligini mana biz degani men demayapman. O'sha ahli ilmlar, imom domlalar, madrasada o'qiganlar, olimlar biladi-da bu narsani. Endi bekorga 17-18 yoshda aytilmaydi. Sabab bizning iqlimimizda, bizning O'zbekistonimizda hozirgi zamonda shu doktorlar o'rganib chiqib, tajribalar asosida shu xulosani qilishdiki, ha, 18 yoshdan keyin oila qursa, keyin inshaalloh ulardan bo'lajak farzandlar chiroyli dunyoga keladi va shu bilan birga hayot tarzini eplab ketish degan narsalar ham bor-da. Shuning uchun bu joyda mana yoshini o'zi aslida nikoh yoshi degan narsa bu joyda er-xotinning yoshini kichik katta bo'lishiga umuman farqi yo'q. Bitta 20 yoshli yigit 40 yoshli ayolga uylanishligi. Lekin